Qadrlangan va ko'pchilik bilgan Changan avtotransportlarni endi Farg'ona shahrida O'zbekistondagi rasmiy diler Sardor Avtoinvestdan qulay narxlar va shartlar asosida xarid qilish imkoniyati bor. Chidam va mustahkamlik, boshqaruvda yengillik, salon va kuzovdagi doimiy yangiliklar, ostidagi kuchli yapon dvigateli yanada baquvvat qilish imkoniyati, eng muhimi, minglab insonlar ishonchi Changan yuk avtotransportlarida mujassam. Avtomashinalarning modellar qatori keng: kuzovli, tentli, refrigeratorli, izotermik va boshqa turlari bor. Changan yuk avtotransportlarining yuk ko'tarish quvvati 2 tonnadan 5 tonnagacha. 2 yil yoki 40 ming kilometrga kafolat beriladi. Benzin va metanda birdek harakatlanadi. Changan yuk avtomashinalarini 1 yildan 2 yilgacha foizsiz muddatli to'lov asosida xarid qilish imkoniyati mavjud. Boshlang'ich to'lov tannarxidan 50%. Manzil: Farg'ona shahri, Sohibqiron Timur ko'chasi, 294-uy. Aloqa telefonlari: 90 kodi bilan 054 0907, 90 kodi bilan 054 0906. Mo'ljal: Shodiyona mahalla fuqarolar yig'ini, Istiqlol o'yingohi yaqinida.